Zamonaviy dunyoda yuqori sifatni saqlagan holda barcha foydalanuvchilaringizni xursand qilishingiz va ular bilan birga bo'lishingiz uchun ko'plab platformalardan foydalanishingiz kerak. Flutter sizga Android, iOS, Web, Windows, Linux va hattoki MacOS tizimlari uchun birgina kod bazasi orqali turli xil dasturlar yaratish imkonini beradi. Buning uchun albatta Flutterga yuqoridagi aytilgan qurilmalarning barchasida tez ishlaydigan dasturlash tili kerak. Mana shu yerda bizga Dart yordamga keladi. Kelingizlar Dart qanday qilib Flutter ilovasini tezda ishlab chiqish va uni bir nechta qurilmalarda ishlash imkonini berishini ko'rib chiqamiz. iOS yoki Android native tillarida dastur qilganingizda kodingiz ishga tushishi odatda ko'p vaqtni talab qiladi. Dart buni Flutterning eng sevimli funksiyalaridan biri bo'lgan hot reload, ya'ni qayta yuklash funksiyasini yaratish orqali ancha osonlashtirdi. Dart yangi yozilgan kodni ilovangizga tezda kiritadi va foydalanuvchi interfeysini 1 soniyadan kamroq vaqt ichida yangilaydi. Shunda siz o'zgarishlarni bir zumda ko'rish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Bundan tashqari, bugungi foydalanuvchilar yuqori sifatli qulayliklarni turli xil qurilmalarda ko'rishni istashadi. Avvallari siz har bir qurilmaga dastur yaratish uchun turli xil dasturchilar bilan ishlagan bo'lsangiz, endi esa Dart sizga faqatgina Flutter dasturchilari bilan yuqoridagi barcha platformalar uchun ajoyib Flutter ilovalarini yaratish imkonini beradi. Dartning kod kompilyatori, ya'ni Dart tilida yozilgan kodlarni qurilma native kodlarga o'zgartiruvchi tizimi, mobil qurilmalar uchun ARM va x64 tizim kodiga, web dasturlari uchun JavaScript kodiga o'zgartirib beradi. Hamda ilovalarni tez ishga tushirishga va ajoyib animatsiyalarga ega bo'lishga ham imkon beradi. Va eng muhim jihati, Dart tilini o'rganish juda oson. Agar siz Java, Swift va JavaScript kabi tillarni bilsangiz, Dartni o'rganish siz uchun muammo emas. Dart va Flutter birgalikda Android, iOS, Windows, Linux va MacOS tizimlari uchun ajoyib dasturlar yaratishga yordam beradi. Xullas, shunaqa gaplar. Dart haqida batafsil Flutter kurslarimiz orqali ham o'rganishingiz mumkin. Videoni ko'rganingiz uchun kattakon rahmat. Sog' va salomat bo'ling.